Temir xotin o'tgan asrning 80-yillarda yaratilgan, o'z vaqtida shov-shuvlarga sabab bo'lgan Sharof Boshbekovning ushbu dramasini butun o'zbek xalqi yaxshi biladi. Bu asar dunyoning 20dan ortiq tillariga tarjima qilinib, Rossiya, Xitoy, Polsha, Belarusiya, Ozarbayjon, Chexoslovakiya kabi ko'plab mamlakatlar teatrlarida sahnalashtirildi. Adam Temir Xotinni yaralishi haqida juda ham ko'p gapirganlar har xil intervyularida. Xorijiy kino bo'lgan, robot politsiyachi degan. Shunga qarab hazil-huzullar qilishgan, unaqa robot bo'lsam unaqa bo'lardi, unaqa robot bo'lsam unaqa bo'lardi deb. Keyin shu hazil o'tib ketgan, uyga kelganlardan keyin shu haqida o'ylab qolgan ekanlar. Kim mana bitta robot haqida asar yozsam-chi, nima bo'lar ekan deganlar. Unaqa robot ko'rganlar, kampir robot, chol robot bo'lgan. Keyin shu payt onam choy olib kirib qolgan ekanlar xonalariga. Robotga o'xshaydi-ya xotinim mani. Tinmaydi, ertalabdan kechgacha tinmaydi. Shuyam bir robot deb shunaqa nima desam o'zbek ayollarini dardini qanaqa qiyinchilik bo'lsa ham yengib o'ta olishini tasvirlab bermoqchi bo'lganlar. Bu asarda faqatgina u ayollarni tasvirlamaganlar, bu ularning muammosini ko'tarib berganlar. Asar asosida tasvirga olingan Temir xotin filmi esa haligacha miriqib tomosha qilinadi. Uning bu qadar mashhurlashishi va milliy dramamizning gultoji darajasiga ko'tarilishining sababi esa asar zamirida yotgan millat fojiasi, alamli og'riqlarning aks etishidir. Milliy kinomizda o'ziga xos o'ringa ega Temir xotin filmi 1990-yilda suratga olinib, bir yil o'tgach tomoshabin e'tiboriga havola etildi. Unda sobiq tuzum paytidagi o'zbek dehqoni, ayniqsa ayolining ayanchli qismatini achchiq istig'zo va yumor orqali namoyish etiladi. Temir xotin tragik komediyasi nafaqat oddiy tomoshabin, balki kinoshunos mutaxassislarning ham haqli e'tirofiga sazovor bo'ldi. Tovba. Alomat, alomat. Ey qoyil, qo'chqor aka, qoyil. Qarang, bunga nom topolmay yuruvdim-a. Ana. Demak, alomat bir. Mening ismim Alomat. Yap yangi Alomat xon yoki robot ayol. Oradan 33 yil vaqt o'tib, qozog'istonlik kinoijodkorlar bu mavzuga yana qo'l urishdi va filmni yangi talqinda suratga olishdi. Inson mehnatini osonlashtiruvchi qo'ldan kelmaydigan ishni o'zi yo'q. Автомат машина. Вообще идея, она возникла из ниоткуда, можно сказать. Чисто случайно мы как-то даже и не планировали, да, в своем каком-то узком кругу посмотрели фильм «Темир Хатын», то есть сам оригинал фильма. Так как наш инвестор-продюсер по национальности казах, Куватов Максат Лисбекович, узбекский язык понимает процентов на 30, наверное, да, и даже понимая язык на 30%, у него было столько эмоций, это столько смеха, это все из-за вот колоссальной игры Мурада Раджабова, да, вот эти эмоции, вот эта мимика, да, вот то, что он смог зрителю передать, его не обязательно понимать. На него достаточно смотреть, да, вот на харизму этого актера. Достаточно было смотреть, чтобы просто понять, о чем он вообще хочет сказать. И вот там на месте просто единогласно было принято решение, что а почему бы не снять кавер, почему бы не попробовать сделать этот фильм нам. Как-то вот так вот согласовано, на месте прям единогласно решили, что мы попробуем сделать. Qo'chqor. Qo'yning erkagi. Men qo'y emas, odamning erkagiman. Bularni asl o'zi maqsadi shu ikkita xalqni qanchalik bir-biriga yaqinligi, qanchalik urf-odatlari, dunyoqarashi bir xilligini ochib berish asl maqsad. Va albatta remake hammaga qiziq. Men o'zimga shaxsan juda ham qiziq bo'lgan qani qanaqa qilib bu talqin etilarkan va qanaqa bo'lib chiqarkan. Chunki uni asarini o'qiganlar ham bor, spektaklini ko'rganlar ham bor, kinosi ham xuddi chiqqandi, hamma bilardi nima voqea bo'lishini. Bu yerda faqatgina aktyorning ijrosiga urg'u beriladi.
remake o'zi aslida butun dunyoda katta modada, trendda. Shunaqa kinolarni zamonaviylashtirish. Menga juda ham fikr yoqdi. Bular ham juda ham chiroyli ish tutishibdi. Kelib, muallif oilasi bilan tanishib, qanaqa qilib bu narsani amalga oshirishini tushuntirib berishgan, ular ham roziligini bergan. Qozog'istonlik ijodkorlar adam asarlarini yana qayta jonlantirish taklifini berishganda, avvaliga nima desamkin, qizg'andim. Keyin bir tomondan xursand bo'ldim. Keyin onam bilan maslahatlashdim. Maslahatlashganimda onam aytdiki, "Yaxshi emasmi? Adingni hali unutishmabdi. Shu asari necha yil bo'lgan bo'lsa ham, hali odamlar yodida bor va qiziqish uyg'otyapti shu asar." Lekin mayli bu yoshlarga ham qoladi. Misol uchun Temir xotin spektakli bo'lib o'tganda, o'sha davrdagi odamlar uni ko'rganda. Misol uchun hozir televizorda qaytarsa, yoshlar ko'rish amri mahol. Kinosini misol uchun yoshlar maroq bilan ko'rishadi. Lekin qanchadir vaqt o'tgandan keyin bu yana orqada qolish mumkin-da. O'shanda agar yana yangitdan qilingan bo'lsa bu kino ham bu boshqa davlatning filmi bo'lsa, bu yana umri uzayadi bu asarni. Shunchalik mani adamni Sharof Boshbekovga hurmat qilib asarlariga murojaat qilishgan ekan, men juda ham xursand bo'ldim. Kino bu davlatlar, xalqlar o'rtasidagi ko'prik vazifasini o'tuvchi san'at hisoblanadi. Undagi hamkorlik aloqalari esa ijodkorlarga yangi imkoniyatlar eshigini ochadi. Ochig'ini aytsam, o'zbek kinoijodkorlarining filmlari bilan qozoq tomoshabinlari yaqin tanish. Juda ko'p e'tiroflar ham olamiz. Lekin nimagadir bizga ularni filmlari kirib kelishi biroz sekinroq kechayotgan bir jarayon edi. Qozoq kinoijodkorlari suratga olgan ikkinchi film kirib kelyapti. Bizga o'zimiznikini olib o'zimizga qaytarishyapti. U ham bo'lsa mehr-muhabbat, alohida hurmat bilan bu Sharof Boshbekovning Temir xotin asari asosida suratga olingan Temir xotin badiiy filmining remake varianti. Albatta, ijodkorlar filmni suratga olishdan avval bosh rol ijrochisi O'zbekiston xalq artisti Murod Rajabov bilan uchrashishni, ular bilan ijodiy hamkorlik qilish istagida ekanliklarini bildirishdi. Ammo мы изначально хотели пригласить Мурада Раджабова на главную роль. Но когда мы приехали, нам сказали, что по состоянию здоровья этот актер уже не снимается в фильмах, что у него нет такой возможности. Хотели пригласить на дубляж, но, к сожалению, тоже мы не успели. При просмотре фильма мы уже однозначно знали, кого мы пригласим на главную роль Кошкарбая, потому что по харизме, по стилю преподнесения, по стилю, наверное, вот самой актерской игры. У нас есть такой актер комедийного амплуа Куандык Шакиржанов. Вот мы просто вот смотрели на Мурат Акя, и мы понимали, что это уже будет Куандык Шакиржанов с нашей стороны, да, потому что здесь не обсуждался ни кастинг, ни отбор, ничего не было, потому что вся команда единогласно пришла к мнению, что это будет этот актер, вот как бы. Хожу, битты узбек аялы кладия ишли, ярмзы не кликен ее. Эй, куда? Yaxshi hamki ayollarimizni odam qilib yaratgan ekansan. Bo'lmasa hammasi zapchas bo'lib ketadi. Men endi Murod akamni hech kim bilan tenglashtira olmayman. Rahmatli, juda ham universal aktyor bo'lganlar. Shunaqa inson ijro etgan rolni kim yana yetkazib berarkan degan bir xayolga bordim, deyman. Qozog'istonning xalq artisti Quvonish Shakarjonov. Okamizdan ko'p kinolarni ko'rganmiz. Haqiqatan yumorda yomon emaslar. Juda ham qiziqdim. Kutdim. Rasa so'radim, bittimi, qachon, qanaqa ko'ramiz. Mana Xudoga shukr, bular ham chiroyli qilib bitirib olishibdi. Остальные актёры, наверное, подбирались уже по внешности, по популярности, по опыту своему работы, как бы, да? 2022-yilning sentyabr oyida yap-yangi Alomatxon filmining O'zbekistonda ham taqdim etilishi bo'yicha Mandarin Pictures kompaniyasi hamda aktyor va prodyuser Umid Iskandarov o'rtasida shartnoma tuzildi. Men asosiy qiziqtiradigan narsa, mana bizning xalqimizga ma'qul kelishi.
Çünkü hamma bunu qonga singib ketgan kino desam bo'ladi-da bunu. Bu klassika, bu o'sha kolleksionniy kinolar orasida turadigan kino. Men o'ylayman hamma qiziqib, nima qilishibdi, nima bo'lar ekan deb albatta ko'rishga borishadi. O'zi uchun bir marta kirib maza qilib ko'rishsa va albatta ularga bir yoqadigan yaxshi kino bo'lib chiqadi deb o'ylayman. Rejissyor Baqitjan Jaynalining ushbu filmida bosh rollarni Quvandiq Shakirjanov, Yulduz Abdukarimova, Abu Nasir Serikov, Rawan Romani, Gulmira Jakelina, Samal Nuribayeva kabi aktyorlar ijro etishgan. Bosh prodyuser Maqsad Quvatov. Filmni qozoq tomoshabinlari iliq kutib olishdi, ammo maqsad faqat bu emas. Avval boshda aytganimizdek, yap-yangi Alomatxon filmini o'zbek tomoshabinlari e'tiboriga havola etish, O'zbekistonda film taqdimotini o'tkazish masalalari turgan edi. Bunda asosiy vazifalardan biri bu filmni o'zbek tiliga mohirona tarjima qilish edi. Bizga bu taklif bilan Shohira Hamro chiqdilar, shu filmni ko'ringlar, agar ma'qul bo'lsa, shuni o'zbekchalashtirib beringlar. Shunchaki tarjima emas, so'zma-so'z shuni xalqqa yaqinlashtirib beradigan qilib o'zbekchalashtirish kerak degan taklif bilan chiqdilar. Biz qo'ldan kelgancha harakat qildik. Bu film tarjimasida 2 kishi ishladik. Men bilan Farruh Jabborov ishladik. Men tarjima qilgandan keyin ham u kishi Farruh Jabborov yozuvchilar yanada xalq tilini yaxshiroq biladilar. U kishi shu ustidan yana boshqatdan ko'rib chiqdilar. Ular shunchalik havas qilib, hurmat qilib, qadrlab bizning filmimizni, bizning asarni, o'zbek yozuvchi asarini qabul qilibdimi? Biz ham ularning ishiga imkon qadar hurmat bilan yondashishga o'sha tarjima jarayonida harakat qildik. Va yana bir karra tarjima jarayonida o'sha Sharof akaga juda iste'dodlarga yana bir karra tan berdik. Ma'lumki, dublyaj san'ati rejissyor va aktyorlardan mahorat talab qiladigan mashaqqatli jarayondir. Buda qahramonning tashqi ko'rinishi, ijrosi, ovozdagi ohangga qarab ovoz berish uchun aktyor tanlanadi. Aynan shunday kezlarda dublyaj rejissyorlari va aktyorlarning mahorati talab qilinadi. Bir oy davomida bu filmda ovozlashtirish, ya'ni lablashtirishda ishladim dublyaj rejissyori sifatida. Filmda shunaqa taklif bo'ldi, kino aktyorlar bilan ovozlashtirish. Ishimiz unaqacha qiyin bo'lgani yo'q, sababi aktyorlarimiz hammasi professional. To'g'ri, ular har doim kinoda o'ynashib o'zligiga ovoz berishgan, lekin bu filmda boshqa obrazlarga ovoz berishdi. O'ylaymanki, xudo xolasa qahramonlarimizga biz to'g'ri ovoz tanlay oldik. Qo'chqor Yap yangi Alomatxon badiiy filmining dublyaj jarayonlari qizg'in davom etdi. Filmdagi bosh qahramonlarga el suygan aktyorlar Muhammad Iso Abdulxayirov va Dilnoza Kubayevalar ovoz berishdi. Temir xotin filmini o'zbekistonlik ijodkorlar emas, qozog'istonlik kino ijodkorlar suratga olishibdi. Mana qozoq tilida albatta. Endi buni biz hozir o'tirib eng mayda ish bu dublyaj o'zbek tiliga ko'chiryapmiz, nasib qilsa tomoshabinlar ko'rib o'zlari baho berishadi. Bu filmni endi suratga olmoqchi bo'lganliklardan xabarim bor. Menga murojaat qilishdi, Alomat roliga o'ynashni tushishni taklif qilishdi. Alomat qiyofasini gavdalantirmagan bo'lsam ham ovoz berdim. Sandug'ash deb nomlashibdi ular. Sandug'ashga, Alomatga ovoz berdim. O'zbek tilida gapirtirdim. Tan olaman, u qadar katta yuklama yo'q edi menga, lekin harakat qildim. Jon jahdim bilan yaxshi ko'rib ishladim qahramonimni. Robot bo'lish o'zim emas, qaysir ma'noda aktrisani his qilib, xuddi o'sha maydonda o'zimni tasavvur qilishga harakat qildim. Aktyorlar ansambli juda ham yaxshi tanlangan. Bir narsa meni yanada quvontiradiki, o'zbek kinosini, o'zbek teatr aktyorlarini, o'zbek qiziqchilarini eng zo'rlari, yaxshilari tanlab olingan. Bu o'zbek dublyaj ustalarini ham shu ularga qozoq do'stlarimizga bo'lgan hurmati, o'zimiz dramaturgimizga bo'lgan muhabbati va ishga bo'lgan, kasbiga bo'lgan sadoqatini namunasi desam mubolag'a bo'lmaydi.
Film o'z nomi bilan allaqachon mashhurlikka erishib bo'lgan. Shu sababli Qozog'istonlik ijodkorlarning yangi talqindagi yap-yangi alomatxon filmiga ovoz berish uchun takliflar o'zbek aktyorlari tomonidan iliq kutib olindi. Men hozir shu Dasayevga ovoz beryapman. Endi qozoqlarimiz, bizi og'alarimiz, jigarlarimiz bo'lishadi. Uzoqdagi qarindoshdan yaqindagi qo'shni afzal. Bir narsaga rahmat demoqchiman. Mualliflarimiz, Sharof Boshbekov, ajoyib avtor, ajoyib yozuvchi, shularni asarlariga qo'l urgani, keyin shu asarni o'zlarini talqinida namoyish etayotganlari bu juda ham yaxshi. Nima deymiz, dublyaj qilib, shu iloji boricha shu qozoq og'alarimizni qilishgan san'at asarlarini xalqqa chiroyli qilib namoyish qilish maqsad shu. Shuningdek, dublyaj artistlaridan Muqaddas Xoliqova, Alisher Uzoqov, Saida Rametovalar ham asosiy obrazlarga ovoz berish orqali ishtirok etishdi. Film yoqdi. Endi qanchalik ovoz bera oldimmi yo'qmi bilmayman, lekin ko'rinib turibdi, o'sha Temir xotinni hozirgi kunga zamonaviy qilib, har bitta so'zlari shunaqa ma'noli, ham komediyasi bor, ham orasida kosa-kosadagi nimkosasi bor. Film zo'r, ko'rsanglar maza qilasizlar. Bizda bu ancha yillar oldin suratga olingan, ustozimiz marhum san'atkor Murod aka Rajabov o'ynaganlar, Jamshid aka Zokirov o'ynaganlar, Olimtoyni va aynan men Olimtoy obraziga ovoz berdim. Endi Olimtoy bu yerda biroz zamonaviyroq yigit ekan. Men o'ylaymanki, aynan bu film nafaqat qozoq tomoshabinlarga, balki bizning hamyurtlarimizga ham ma'qul bo'ladi degan umiddaman. Odatda remake film rejissyorlari filmni aslidagidan farqli ravishda o'zlaricha talqin qilishga urinadilar. Ammo har ijod mahsulining tagida bir maqsad yotadi. Hozir aka. У этого фильма нету какого-то срока. То есть ценность семьи – это актуальная тема всех времен и народов, я считаю. Да? Здесь не зависит от того, что, допустим, это было тогда, это сейчас. Единственное, что, наверное, изменилось с момента выхода оригинала, это только то, что ценность семьи сейчас потеряла, наверное, свое значение. А в целом я считаю, что это кавер просто глазами современных режиссеров и продюсеров. Наверное, это больше поучительный фильм, да, где мы пытаемся привить ценность семьи. O'zbek va qozoq xalqlari olis tarixdan to hozirga qadar yaqin qo'shni, qon qardosh, qudanda bo'lib istiqomat qilishadi. Bu ikki millatning tarixi, madaniyati, adabiyoti o'zaro yaqin va gohida biri ikkinchisini to'ldiradi. O'ylaymizki, kino sohasidagi bu kabi ijodiy hamkorlik ham hali ko'p yillar davom etadi va ushbu ijod mahsuli o'zbek tomoshabinlari olqishiga sazovor bo'ladi. Ochig'i bu film o'zbek kino muxlislarining qalbidan o'rin olishiga juda ham katta umid qilyapman, chunki maqsad xayrli edi. Yana bir narsani aytmoqchi edim. O'zbek kino san'atining eng taniqli yuzlaridan biri, ijodkorlardan biri. Shu paytgacha aktyor sifatida juda yaxshi taniganimiz Umid Iskandarovning ilk prodyuserlik ishi xalqaro miqyosda yana. O'ylaymanki, biz qozoqlar, o'zbeklar, xullas qo'shni davlatlar bu ko'prikni xudo xohlasa quramiz. Va film sizga albatta ma'qul bo'ladi deb o'ylayman. Men juda ham xohlardim ki, kelajakda qarang, endi qozoqlarimiz bilan o'zbeklarimiz birgalashib kino o'ynasa yoki spektakl o'ynasa, shu film ham chiroyli chiqsin, bizga nasibamiz qo'shilsin. Qozoqlarimizni qilgan ishlariga bu yerda katta hurmat va albatta faqat yaxshi niyatki shunaqa ijodiy ishda ko'paysin. Man maqsadim shu. Наш зритель воспринял этот фильм на ура. Почему? Потому что у нас схожие менталитеты. У нас практически одинаковые обычаи, образ жизни. И вообще казахский зритель – это большой поклонник комедийного амплуа. То есть комедии у нас вообще на ура. Мы, конечно, очень старались. Думаю, что ваш зритель оценит, что он сможет принять Кошкарбая в исполнении нашего актера.
yani 33 yıldan keyin Qo'chqor bilan alomatni ko'rish nasib qildi bizga. Bu hozir o'zbek tiliga ham tarjima qilinmoqda. Yaxshi tarjimonlarimiz, mahoratli tarjimonlar va mahoratli aktyorlarimiz shu ish bilan shug'ullanishyapti va bizga taqdim qilishmoqchi bu kinoni. Ko'rishingizni juda ham istardim. Va qanaqadir bu sizlarga ham yoqishini, masalan, u eski Temir Xotin asari bilan yangi talqindigini solishtirib ko'rishingizni istardim. Chunki zamon o'zgargani sari bir asar ham turlicha qiyofada bo'ladi. Men xohlardimki, mana shu Temir Xotin asari ham mashhur bo'lib, boshqa xalqlarda ham qayta qo'yilishini, jonlanishini istardim. O'zbek tomoshabini yaxshi qabul qiladi deb o'ylayman. Nafaqat qozoq kinosevar do'stlar, bizning tomoshabinlarimiz juda ham qalbi daryo, ko'ngli keng, juda ham yaxshi his qiladi, komediyani yaxshi tushunadi, Temir Xotinni yaxshi ko'radi, mana shu asarni juda ham yaxshi ko'radi. İlohim yuzlari yorug' bo'lsin kinoijodkorlarni deyman. O'zbekiston aholisini, mana shu Temir Xotinni muxlislari ayniqsa vaqt topib borib ko'rishiga men ishonaman, aminman. Va barchani taklif qilib qolamiz kuz oylarida Qozog'istonlik prodyuserlar, Qozog'istonlik ijodkorlar orqali Temir Xotin filmini qanchalik darajada maromiga yetkazganini ko'rishingizga taklif qilib qolamiz.